Sizler bilen doimgidek talab oldu. Qadirdonlar, kimda kim shunaqa tuningni qiziq edyon bo'lsa, men o'zim qiziqaman, to'g'risi. Buni video qilmagan edim, to'g'risi. Buni qilmaslik ilojini topolmadim. Meki ko'ringan tarafda juda ham go'zal qilib. Namarov qilib qo'ydi, ya'ni nima deydi? Skromniy deydimi? Bor chaqilingan. Video davomida ko'rasizlar, videoni oxirigacha ko'rib, yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab 5 sdan chiqmasin. Agarda xuddi shuna tuningga qiziq edyon do'stlarimiz ko'rish ekan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bundan boshqa Gentra yoki shunga o'xshash avtomashinalarni ham sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. Sizlar bilan tila bo'ldi bo'ldi do'stlar. Barchangiz yaxshi kayfiyat, videoroligimizni boshladik. Sosodo.ru yozgi chegirmalarni e'lon qiladi. Protein, gainerlar, aminokislota va BSA. Oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz va albatta, sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda bir soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida safga qilib beramiz. Do'stlar, sizlarda mana introda ko'rgan sparklaring, ko'ringlarchi buni. Juda ham qattiq mehr bilan o'sha pulni betiga qaramasdan mana navorot qilishdi akalarimiz. Shuni sizlarga ilinib syomka qilyapman. Endi buni qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, xuddi shuna navorotga akalarimiz to'laligicha avtomashinani sizlardan olib, xuddi shu holatda qaytarishlari ham mumkin. Buni endi bir boshdan qo'yilgan diskalar, qilingan ishlarni ko'rib ko'rsatib o'taman. To'g'risi o'zimga ham juda ham yoqdi. Matvi qilib krasiya qilingan. Matvi bo'lganda ham qora bas bu o'sha mokriydi, matviy siqilingan. O'z sendan diskka juda ham go'zal o'ziga yarashtirib qilishibdi. Akam to'g'risi syomkaga sal nima qildilar? Ichida ozroq kamchiligi bor edi dedilar. Yo, aka dedim, buni borini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Men o'sha qadrdonlarimga ilinib ketyapman bu narsalarni dedim. Ko'ringlar, avtomashinani juda ham go'zal qilib berishibdi. Kojinniy salon, monitor qo'yilgan, deflektorlar. Bunacha nima qilib tashlanmagan, g'ijabacha qilib yuborilmagan, kerakli narsalar, detallar qilingan, mana eshiklarini ko'rib turibsizlar. Buni yopishdi. To'g'risi hali o'rganganim yo'q. Aka, shuni yopishini bir ko'rsatib berasiz endi eshigini. Orqalariga stoffari 222 dan qo'yilgan mana. Defizorlar. Sabufer aka, nechchilik qanaqa aka, buni to'g'risi 1300 vatlidan qo'yilgan, Kenwood original kalonkalar qo'yilgan. 3000 talik usulidir. Bu to'yib o'rar ekanda, aka. 3000 talik usulidir bo'lsa, Sparkni ko'tarib soladi bu. Cha og'ir mashina ham biz. Faralar aka, faralar o'zimizda terildi endi bular, o'zlarini xizmatlaringdan aka, bu tayyor naqd narsani qo'yilganmi bu? Faralar Toshkentdan chaqirilgan. Ha, Toshkentdan xuddi shu holatda chaqirilindi. Bular summalarni aytib o'taylikmi, telefon qilsa kelishtirib o'zlaring qilib beraverasizlarmi aka? Ha? Beraveramiz. Xo'p, mayli endi hammasini summasiga to'xtalsak, bir nima bo'lib ketar ekan? Shu eshigini bir yopib ko'rsatib berasiz endi aka. Ha, shuni pastga bossa kelaveradi mana. Yopilganda men buni tevagi ochilishini hech kim hisoblab ololmaydi. A pnevmiya ekanda o'zi ko'tarar ekanda ham kerakki o'sha tushunarli. Demakli yopilib ketishi boshqasidan xavotirli joyi yo'q. Buni endi aka yana bitta nimada yana qanaqa mashinalarga bir qo'yib nima qilsa bo'ladi? Ganozni hamma mashina qo'ysa bo'ladi. Oldi kirilosi bo'lsa bo'ladi. Ha, oldida kirilosi bo'lgan любой mashina ham qo'ysa bo'ladi. Ichidan kirilosi nasos qo'yiladi-ku. Ha, kirilosi kerak ekanda bu akamizga. Kirilosi ichiga shu eshikni narxini aytib o'taylik-chi aka. Eshikni mahna rusumiga qarab. Rusumiga qarab. Nech pullar nech pul yetsa? Spark. $800. $800 atrofida bitadi. Mana shu holatda bo'lib. O'zini yechib. Boshqa summa bo'ladi.
Do'stlar, to'g'risi mana qo'limdan kelgancha aytib o'tdim. Akam aloqa nomerlari ekranda bo'ladi. Men shu sizlarga ko'rsatib o'tganim. Introda ham ko'rdinglar, kechki paytdan juda ham chiroyli bu ushbu avtomashina. To'g'risi hozir chiroyli syomka qilgan lokatsiya ham topolmadik. Kun issiq, hamma quyosh, shuning uchun to'g'ri tushunasizlar bunga. Endi biz hali katta obzorchi emasmiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib o'tdim. Chiroqlarni ham bir yoqib ko'ring-chi, aka. Ana. Hech paytdan juda ham go'zal duradi shu avtomashina. Aytib o'tganimda endi buni ham mabodo bir qiziqqanlari bo'lsa telefon qilib so'rashaveradi aka. Narxnomasini aytmadik, Spark ham sotiladi o'zi. Endi akamga aloqaga chiqaverasizlar, unisini bafirja gaplashib ko'rilinadi. Xizmatlaringiz bo'lsa ham bittasi berilaveradi. Aka, sizga katta rahmat endi.